Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve lakibatu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah subhanahu ve taala Bakara suresinde merhamet kılıp aytadı. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil âhir ve mâ hum bi mu'minîn. Yuhadi'un Allah ve'llezîne âmenû ve mâ yahda'ûne illâ enfusuhum ve mâ yeş'urûn. Fi kulubihim maradun fezadahumullahu marada ve lehum azabun alimun bima kanu yakzibun. Adamların arasında şunday kimseler ham barki, özleri mumul bo'lmaganlari halde Allah'a ve ahiret günü iman keltirdik dediler. Ular Allah'ını ve imanlı kişilerini aldamoqchi bo'ladilar. Ve özleri sezmegen halde fakat özlerini gene aldıydılar. Ularning dillerinde maraz bor edi. Bas Allah marazlarını yanada ziyoda qildi. Ular uchun qilgan yolg'onlari sababli alamli azob bordir. Bugungi suhbatimiz mavzusi nifoq yoki munofiqlik haqida bo'ladi. An-nifoq. Arab tilida nifoq kalimasi shunday bir ma'noni bildiradiki, kishi o'zini ichidagi narsasini berkitib, tashqarisida boshqa narsani zohir qilishligi. Tashqi ko'rinishi boshqa, ichki ko'rinishi boshqa. İnsonni gapirayotgan va qilayotgan so'zi bir xil bo'lishi mumkin, lekin qalbi boshqacha bo'ladigan bo'lsa, mana shu kishi nifoq bor deb aytiladi. Nifoq ikki xil bo'ladi. E'tiqoddagi nifoq va amaldagi nifoq. E'tiqoddagi, aqidadagi nifoq shunday nifoqki, insonni zohirida iymon bor bo'lib ko'rinaveradi, lekin qalbida kufr bo'ladi. Namoz o'qiydi, roza tutadi, zakot beradi, haj qiladi, hamma ishni qiladi, lekin qalbida islomga nisbatan adovati bor yoki musulmonlarga nisbatan nafrati bor. Bu kishi agarchi namoz o'qib roza tutayotgan bo'lsa ham munofiq deyiladi. Ikkinchi turi bu amaldagi nifoq, inson so'zi va amalida islomni ko'rsatadi, lekin qalbida, dohilida, botinida bu narsalar ko'rinmaydi. Mana munofiqlar haqida bir qancha oyatlarda Alloh taolo nozil qilgan, mana shulardan Alloh qodir qilganicha vaqtimiz yetganicha o'qiymiz. Astagfirullah. Innal munafiqina yuhadiuna Alloh va huwa hadiuhum fa idza qamu ila ssalati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Alloh illa qalila mudhabdhabina bayna dhalika la ilaha ula wala ilaha ula wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Munofiq mana aytdik, İçi boshqa, tashi boshqa odam dedik. Munofiq namoz o'qiydi, roza tutadi, siz ichingizda siz bilan birga yuradi, lekin qalbi kufr bilan bo'ladi. Albatta munofiqlar dedi Alloh taolo, Allohni aldamoqchi bo'ladilar. Inson zohirida islomni ko'rsatgani bilan agar qalbida bo'lmaydigan bo'lsa, bu odam Allohni aldamoqchi bo'layotgan odamga o'xshaydi. Holbuki Alloh ularni aldab qo'yguchidir. Va qachon namozga tursalar, dangasalik bilan hoja ko'rsinga turadilar va Allohni kamdan-kam yodga oladilar. Ya'ni bu kishilarni Alloh taolo namoz o'qishligini ham bayon qilyapti siz bilan bizga. Namoz o'qiydi, lekin namozga yalqoqlik bilan turadi. Odamlarni ko'zi uchun turadi. Ular na uyoqlik, na buyoqlik bo'lmay ikki orada sarson qolgan kimsalardir. Kimniki Alloh yo'ldan ozdirgan bo'lsa, unga biron yo'l topib bera olmaysiz. Mana quyida hadislar va salaf solihinlarda bir hikmatli so'zlar keladi. Bu nifoq va munofiqlik qanchalik bir og'ir narsa ekanligi inshaalloh ma'lum bo'ladi. Al munafiquna val munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari va yanhauna anil ma'ruf va yaqbiduna aydiyahum nasulloh fa nasiyahum innal munafiquna humul fasiqun. Albatta munofiqlar, munofiq erkaklar va munofiq ayollar bir-birlaridandir. Ya'ni bu kishilar bir-birini yaxshilikdan qaytaradi, yomonlikka buyuradi. Agar qarab turadigan bo'lsak, bu oyatlar albatta munofiqlar haqida deyapmiz, bir o'zimizdan ham qidirib ko'raylik, shu sifat bizda yo'qmi-kin. Bir odamni savobli ishga buyuryapmizmi yoki gunoh qilishga buyuryapmizmi? Yoki birorta bir birodarimizmi, akamizmi yoki ukamizmi biz savob ishni qilmoqchi bo'lgan paytda shuni qilma deb turib, biror marta undashlik bizdan sodir bo'layotgan bo'lsa, Alloh aytayotgan munofiqlik sifati bizda ham paydo bo'lib qolmayaptimi? Yoki bir odamni gunoh ish qilishlikka buyurayotgan paytimizda, borib unday qilib ke, bunday qilib ketayotgan paytimizda Alloh taolo nima deyapti? Munofiqlar bir-birlarini yomonlikka buyurishadi va yaxshilikdan qaytarishadi. Munofiq kim? Munofiqni bu bir inson ikkinchi insonni munofiqsan deb yuborishlikka ehtiyot bo'lishligi kerak.
Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi, imomi Buxoriy va Muslim keltirgan muttafaqun alayhi hadisda arba'un man kunna fihi kana munafiqan. Kimda? Mana diqqat qilaylik, endi hozir munofiqni 4 alomati aytilmadi. Kimda 4 shu munofiqning alomati bor bo'lsa, bu kishi xolis munofiq deydi. Toza munofiq. Agar mana shu 4 ta sifatdan bittasi bo'lsa bir inson yoki ikkitasi bo'lsa, demak munofiqlikda bitta yoki ikkita qismi bor. Idza hadasa kadaba. Agar gapirsa yolg'on gapiradi. Va'da bersa xilof qiladi. Urussa biroq bilan kelisha olmay qolsa ochiq dushmanchilikka o'tadi. Agar ahdlassa ahdiga vafo qilmaydi. Eshitib tursangiz bizda yo'q o'xshaydi. Yaxshiroq singishlab qarasangiz hammamizda bor bu sifat. Qasdan qilamiz ba'zida, majbur bo'lib qolamiz ba'zida, lekin qarab turing. Birinchisi yolg'on so'z. Kim yolg'on gapirmayapti oramizda hozir? Bu masalalarda eshitib qo'yilib ketadigan narsa emas. Bu har bittamiz o'zimizga solishimiz kerak bu hadislarni, bu mazmunlarini. Mendachi shu narsa bormi deb eshitishimiz kerak. Chunki biz eshitayotgan bu ilm, bu ma'lumotlar bizni darajamizni Allohning huzurida ko'tarib, jannatga olib kirib ketadi. Yoki eshitib turib parvo qilmaydigan bo'lsak, amal qilmaydigan bo'lsak, eshitib bilib qilganlar qatorida jahannamga kirib ketishimiz mumkin. Ikkinchisi, va'daga vafo qilmaydi deyapmiz. Mana hadisda shunday kelyapti. Mingla misol keltirish mumkin. 6 da o'sha deb olaman, Xudo xolasa deb qo'yadi. Keyin nima deydi? Xudo xolasa deydimi deb qo'yadi. Bo'ldi, javob boraman. 7 da o'sha deb olaman deb. Kimda sodir bo'lmagan shu narsa? Ulfatchilikda, tijoratda bo'ldi, o'sha kesin sizga deydi. Keladi borsiz, akam palonchiga va'da qilib qo'yibdi deysiz. Chunki nariga odam, nariga ikkinchi odam ko'proq pul beribdi-da. Munofiq emasmi bu? Demak, agar biz xolis, toza munofiq bo'lmasak, bizda munofiqligida bir qismi bor. Uchinchisi husumatlashadi. Agar bir odam bilan orozlashib qoladigan bo'lsa, ochiq dushmanlik ko'tadi. Shart to'nini teskari kiyadi, faqat uni ziyoniga, zarariga ish yuritadi. Musulmon musulmondan arazlashishi mumkin. 3 kun degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Ikkita musulmon bir-biri bilan arazlashib qolsa, xabarlashib. 3 kungacha ruxsat bor. Shu 3 kun ichida birinchisi kim, qaysi biri? Assalomu alaykum deb birinchi qo'lini uzatib tabassum bilan kelar ekan deydi Rasululloh, qo'lini oralardan gunohlar to'kilib ketadi deydi. Demak, musulmon musulmon bilan xapalashib, orozlashib qolishi mumkin gap talashib. Lekin bu 3 kungacha. Endi bu munofiqning belgisi orozlashib qoldimi? Orqasidan faqat yomon gap gapirib yuradi. Bir marta va'dasiga xilof qildimi? Bo'ldi, bu odamni oxirigacha yomonlab o'tadi. Uchinchisi xiyonat qiladi. Omonatga xiyonat qiladi. Mana avvalgi darslarimizda aytdik. Imom Shofiy o'zini shogirdi Ahmad ibn Hanbalning uyiga borganda tashida turgan Qur'oniga agar yotib olsa oyog'i cho'zilib qolar ekan. Qur'onga oyog'imni uzatmay degan ma'noda kechasi bilan namoz o'qib chiqdi. Shogird kelib, "Shuni olib qo'ysiz bo'lmasmi?" deb qiylanmasdan deganda, "O'zimiki bo'lmagan narsaga qana qilib qo'limni tegizaman?" dedi. U sizda mo turib tursin, omonat deyapti. Uyda turgan Qur'onni qo'lini tegizishlikdan Allohdan taqvo qilyaptiki, "Meniki emas narsaga qana qilib qo'limni tegizaman?" Endi omonat deb qo'ygan bo'lsa-chi? Do'konga qarab turing, men hozir tolat qilib kelay deb ketadi. Esimizda ham bo'lmaydi bozorchilikda. Kelgandan keyin, "Keldingizmi?" deb qo'yadi. O'sha qarab turing degani omonat bo'ladi. Imom Muslim rivoyatida mana shu hadisda jinni bir ziyodalik keladi va insona va solla va za'ama annahu muslim. Diqqat qilaylikki, Imom Muslimda bu rivoyati qo'shimcha ma'lumotni beradi. Agar bu odam yolg'on gapirayotgan bo'lsa, va'daga vafo qilmayotgan bo'lsa, husumatlashayotgan bo'lsa, omonatga xiyonat qilayotgan bo'lsa, namoz o'qib, roza tutib, musulmonman deyotgan bo'lsa ham payg'ambarimiz munofiq deyapti buni. Endi Alloh kechirar, birodarlar, nifoq shunday kasalki, hatto shahidlik yuvmas ekan nifoq. Imom Ahmadda shunday bir hadis keladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadi, Allohning yo'lida 3 kishi jihodga chiqadi, 3 kishi shahid bo'ladi. Bittasi qalbi shunday bir pokiza insonki, bu Allohning roziyoligida chiqadi, Allohning yo'lida shahid bo'ladi, jannatga kiradi. Ikkinchisi gunohkor bir mu'min. Qalbida nifoqi yo'q, xolis Alloh uchun chiqadi, shahid bo'ladi, jannat xohlagan 8 ta eshigidan kirishga ruxsat beriladi. Allohning arshini ostida turadi. Endi munofiq payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, mana shu qilich xatolarni ketkizadi dedi. Qilgan gunohlarni yuvib yuboradi. Shahidlikni birinchi qon tomchisi yerga toyishil bilan Alloh taolo gunohlarni kechiradi degan. Endi munofiq ham chiqadi. Moli bilan, joni bilan g'azot qiladi. Lekin o'lganda jahannamni to'risida bo'ladi. Hatto shahidlik munofiqni nifog'ini yuvmaydi. Siz bilan bizni qilayotgan ishimiz 5 mahal namoz bo'layotgan bo'lsa, yoki Ramazonda bir 30 kun roza, umrimizda bir marta haj bo'layotgan bo'lsa, agar mana bu sifatlar bizda bo'lib turib qilayotgan bo'lsak, umid qilmaylik. Ichida musulmonlarni yomon ko'radigan odamlar bor. Bir oqsoqolda suhbatda o'tirib qolgan edim. Mashinam buzilib, to'q ko'chada qolib ketdi,
Kolumu kötersem 3-4 tas toktamadı. Bitti, Kudu abiye havar oğruz, o toktab yordam verdi. Öşü Müslümanların bittesi menge fayda vergen yok. Dep durup bir hakarat olmuş sözlerdi yapırken, türüp çıkıp geçişinden başka çare topamayalımız. Özü namazı okuydu masjidge çıkıp şu adam. Münafıklı belgesi ki Müslüman da anı ne makaladı? Yaman köradı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Sahih Buhari'de keltirgen hadis, Ayatul imani hubbul ansar ve ayatul munafiki buğdul ansar. Ansarlarını, Madinalik, Peygamberimizin yardımcı bulgen kişilerini, yaş görüşlük dedi Resulullah, imanlı belgesi. Şimdi bana şu ansarların yaman görüşlük, münafıklı belgesi dedi. Hop biz ansar bulmayalım. Lekin la ilahe illallah Muhammed Resulullah degen kişilerini, namazhanlarını, dindarını yaman görüşlük adam, imanlı dava okumaz. Peygamberimiz namaz okup, roza tutup, zakat versem, Müslüman de dava okurken bu münafık de yaptı. Eğer avratlarını yapıp, hicab giyip yürgen kızlarını görgen de, bir insan nefret kozuyken bu münafık. Yaşlarda meşke karab gelirkenliğini görüp, haramdan tilgeni görüp durup, şunge kaş gelirken bu münafık. Çünkü ahli imanlı, ahli İslam'da yaman görüşlük, bu nifadan başka narsamaz. Yani bu kişi, 25 mehama mazoksun meşke kirim. Her yıl haç kısın. Lekin Müslümanlar gibi ve İslam gibi nispeten kalbi de nefreti var mı? Gayrılığı var mı? Gaşkeli yaptı mı? Bu adam münafığı buladı. Yormaz bunu adamlar. Dikkat verip karayetken bu sıra şunluk adamlar var aramızda. Namaz okuydu. Lekin yaman köredi. Dindarı yapırsanız da burnu kışı uğradı. Karakalar deseyle karakalar yamanını yapır uğradı. Göğe ki özü de başka bir yaman sıfat bulma kendik. Münafıklık. İmam Ahmed keltirgan hadiste Al-Hayau vel-Ayyu şu'batan minel iman vel-Badi vel-Bayanu şu'batan minel nifak. Haya ve iba. Kişide haya buluşluğu bu imandı belgesi. Kişide hayanı yok buluşluğu, bir haya buluşluğu, tılı, ahlakı, badhul bugün adam bu münafılığını belgesidir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bana tötte sıfatta etti. Eğer şu tötte sıfatı var adam, özünü boya getirken de namaz okup rozu tutken de işenirken olsa işenmezsin. Çünkü nifakını kaytarıp etmemiz. Şahidlik hem yumiydi. İnnel münafikine fî derkil asfali minennâr dedi Allah subhanahu ve ta'ala. Münafıklar cehennemin en pas kısmı da, en tübenci ayda bunlar. Üçte taif ayetinin adı. Cehennemde en pasıdır. Bittesi Firavun ve onun ailesi. İkincisi dasturxon egeleri. Üçüncüsü münafıklar. Firavun ve dasturxon egeleri ötüp gitti. Bunlar tügedi yani. Bunlar yok aramızda. Çünkü dasturxon yegenler öldü. Firavun ailesi öldü. Şimdi münafıklar taifası kalı yaptı. Müslümanını yaman kör yaptı mı? Gayrılık kör yaptı mı? Bu adam imanda daha vakımasın. Abu Darda raziyallahu anh'u münafıkta dedi ki badanı korkadı onu dedi. Badanı korkadı. Namaz okuydu. Haramdan değilirken kalbi korkmuydu. Kalbi bilen halap duradı şunu sana. Bu münafıklığın alamadı. Hasan-ı Basri rahmetullah dedi. Münafıklık insanını, batını bilen, zahrını, sözü bilen amelini karama karşı gelişliği. Müslüman şeyden yapır orasız, halalıydan yapır orasız, burada hakkıdan yapır orasız şey, yep koyar orasız. Yetinmez, sakırda hakkını hiç gereğmez, onu ihsanını, şu balaçakası yakıgen avzalda yapır orasız, tap pat yep koyar orasız. Sakırda hakkı degen de doğru diyemiz, içimizi şuna sana yoktırmaya turuşumuz mümkün. Demek, ayet ve hadis etiningen de, bizge yokmayken bu sayan, buralarlar, yokmayken bu sayan, boynumuza gibi şu doğru deyişimiz gerek. Özü yokmayekenliği yakışılıydı bilgisimiz. Münafık, münkerini taniydi, lakin kıl oradı. Burası haram, haram, haram da yapılır oradı, hemen hasadan havarı var. Lakin terk kılış yekeken payette, indir makalamız indi, zaman şunu kapıp kalta, tap batıp koy oradı. Bilmesinden kimiydi o? Bilmesinden kıyın adam gibi günah yazılı mıydı İslam'da? Ömer İbn-i Hattab raziyallahu anh'ını aldı ki bir kişi geldi de Hazreti Ömer'ini muhtap getti. Ne kadar bir güzelsiz, ne kadar büyüsüz, ne kadar nürüz zordu muhtap geldi de Hazreti Ömer kolunu kolu görüp tutturdu yapını ahir geçişti. Yapını tüketkenden ki tüketimi yapayım dedi. Ha yapını tüketi yamiram mı? Dedi ki sen muhtap etken bana şu cesadım dedi. Mene yerge kömüşkenden ki 3 günden ki enkegin de aldı gedi. Hididen, körünüşüden dahşet geçip korku kaçıp getirsem dedi. Maddahlarını yüzüge tufrağı saçırlar dedi. Bir insanda insan kelep yüzüge açıdan açıp mahta yaptı mı? Bu yakşiliydi belgesimez. Eğer bir insan zor bugün çakı diyem, onu arkasından mahtaş mümkün olsa,
Men şu adamı, mana shunday yaxshi odam deb gumon qilaman deb qo'yish kerak, chunki qalbini siz barib bila olmaysiz. Hanzala roziyallohu anhu ko'chaga chiqdi. Halok bo'ldi Hanzala deb ketardi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu yo'ldan chiqdi-da, "Ey Hanzala, nimaga bunday deyapsiz?" "Ey Abu Bakr, Rasulullohning huzurida o'tiramiz. Jannatni, do'zaxni sifatlarini aytadi. Qiyomat, sirot, dahshat. Bularni eshitib turib, qalbimiz eriydi. Jannatni yoki do'zaxni ko'zimiz bilan ko'rib turgandek turamiz. Endi uyimga borsam, ayolim bilan gaplashib o'tirsam, bola-chaqam bilan jinday o'ynasam, Rasulullohning huzuridagi holatni yo'qotib qo'yaman. Bu munofiqlik belgisi" deb dotib chiqdi ko'chaga. Shunda Abu Bakr, "Menda ham shu sifat bor" dedi. "Yuring Rasulullohni oldiga." Zamonda zo'rligini ko'raylikki, bir muammo chiqsa Rasululloh tirik. Shunday boradi, hal qilish bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan quyidagi javob olishdi. "Agar sizlar meni huzurimdagi holat bilan ko'chada yura olganingizlarda, doim meni huzurimdagidek qalbingizda iymoningizda holatda shunday turganida, farishtalar ko'zingizga ko'rinardi va qo'llarini qo'llaringizga qo'yib assalomu alaykum deb sizlar bilan salomlashgan bo'lardi. Lekin ey ahanzala, sa'atan fa sa'atan. Ba'zida inson tushib turadi iymoni, ba'zida yuksalib turadi. Demak, iymon ilm majlisi bilan, Allohning zikri bilan ko'tarilib turadi va bu narsadan uzoq bo'lishi bilan qalb cho'kib bo'lib turadi. Mana aytdik, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ham munofiqlar bor edi. Rasulullohning orqasida turib namoz o'qishar edi. Rasululloh bilan roza tutib tarava o'qishar edi. Zakot, sadaqa berar edi, hatto jihodga ham chiqishar edi. Lekin qaytarib aytdik, shahidlik ham nifoqni yuvmaydi. Juda ehtiyot bo'lishimiz kerak bu narsada. Bani Mustalik g'azotidan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qaytar ekan, makkalik bir yigit madinalik bir yigitni shapaloq bilan qo'yib yuboradi. Rivoyatlarda suv to'lashib ketishadi. Madinaga qaytib kelishyapti bu qo'shin. Shunda munofiqlarning kattasi Abdulloh ibn Ubay ibn Salul mana shu fursatdan foydalandida Muhojir va Ansor o'rtasiga rahmat so'ramoqchi bo'ldi. Aytdiki, "Ko'rdinglarmi?" dedi madinaliklarga. "Ey Ansorlar, ko'rdinglarmi? Itingni semirtirsang o'zingni qopa" degan gapni eshitganmisizlar? Muhojirlar Makka'dan ko'chib kelishuvdi. Sizlar borib urdinglar, berdinglar, yedirdinglar, ichirdinglar, endi semirib o'zingizlarga tashlayapti dedi. Bu islomni da'vo qiladigan kishi. Bu Madinani Abdulloh ibn Ubay ibn Salul payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kelgunga qadar madinalik Aws va Hazraj qabilasi Abdullohni Madinani podshoh qilib saylashlikka tayyorgarlik ko'rtirishgan edi. Lekin islom keldi, Rasululloh hukmni qo'liga oldi Madinada, Abdullohning hukmi ketib qoldi. Shu narsa uni islom va musulmonlarni yomon ko'rishligiga sabab bo'ldi. Lekin islomda zihor qilar edi, payg'ambarimiz qolsa turardi, payg'ambarimiz ham indamay qo'yaverardi. Shunda bu o'rtada bo'lgan so'zni eshitib ba'zi ansorlar dahshatga tushdi. Ya'ni iymonlik, taqvolik kishi deb bilgan Abdulloh ibn Ubay ibn Salul nifoqni oshkor qildi. Shunda mana shu bo'lgan so'zni ansorlardan bo'lgan Zayd ibn Arqam amakisiga yetkazdi. Amakisi Rasulullohga aytdi. Rasululloh Zaydni chaqirdi-da va Abdullohdan eshitgan so'zini takrorlashini talab qildi. Aytdi, "Rasululloh Abdulloh ibn Ubay ibn Salul chaqirdi. Ey Abdulloh, shunday so'zni gapirdingizmi?" dedi. Deganda, "Yo'q, bu narsani gapirmadim, Allohga qasam" dedi. Shunda Zayd yolg'on gapiribdi deyildi, Abdulloh ibn Ubay ibn Salul rozgo ekan deyildi. Zayd aytadi, "Uyimdan chiqa olmay qoldim" dedi. Chunki meni yolg'onchi deb qarashadigan bo'lib qoldi. Umayr ibn Sa'dni hayotini gaplashganimizda mana aytdik, bo'g'ovgan ansorlardan bo'lgan otasi Julos yaxshi ko'rib katta qildi, tarbiya qildi va hokazo. Lekin payg'ambarimiz musulmonlar qo'shinini g'azotga tayyorlashlikda infoq ehson qilishlik talab qilgan paytda Julos o'zini o'g'li Umayrni oldida nifoqni gapirib qo'ydi. "Agar Muhammad" dedi, "islomni da'vo qilayotganligi rost bo'lsa, rost payg'ambar bo'lsa, biz shunga ishonayotgan bo'lsak, biz eshikdan ham betar ekanmiz" dedi vardi. Namoz o'qiydi, roza tutadi, hamma ishni qildi, lekin ichidagi narsani tashqariga chiqardi. Umayr ibn Sa'd yetkizib qo'ydi, Alloh taolo vahiy nozil qildi. Va mana shu Julos Allohga hamd aytardi va mana shu bog'vagan o'g'lidan minnatdor edi, meni munofiqlik balosidan qutqardi. Zayd ibn Arqam Abdullohning so'zini aytdi, lekin hech kim ishonmadi. Uni yolg'onchi qatorida qo'shib qo'ydi hamma. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ertasi kuni meni chaqirdi deydi. Va menga quyidagi nozil bo'lgan oyatlarni o'qib berdi. Va Alloh seni so'zingni rost ekanligini tasdiqini tushirdi dedi. Munofiqun surasi 1-8 oyatlar. Ey Muhammad, qachon munofiqlar sizni oldingizga kelsalar,
Guvohlik beramiz ki, siz shak shubhasiz Allohning payg'ambaridirsiz dedilar. Alloh dar haqiqat siz o'zining payg'ambari ekanligingizni bilur. Yana Alloh u munofiqlarning shak shubhasiz yolg'onchi ekanligiga ham guvohlik berur. Ular o'zlarining musulmon ekanlari haqida ichgan yolg'on qasamlarini qalqon qilib olishib, odamlarni Allohning yo'lidan to'sdilar. Ularni qilguvchi bo'lgan amallar naqadar yomondir. Bunga sabab ularning tillarida iymon keltirib, so'ngra dillarida kofir bo'lganlaridir. Bas ularning dillari muhrlab qo'yildi. Endi ular iymon haqiqatini angla olmaslar. Tili bilan kalimani aytdi, lekin qalbi bilan tasdiqlamadi. Alloh nima qildi mukofotiga bularni? Qalbini muhrlab qo'ymadi. Hech qachon iymonni nimaligini tushunmaydi bu odam. Hamma namoz o'qigan uchun masjidga chiqsa, hamma aroqni tashaganligi uchun tashagan bo'lsa, lekin ichida ana shu narsaga muhabbat qolgan bo'lsa, Alloh taolo muhrlab qo'yaman demayaptimi? Bu odam iymonni halovatini hech qachon tushuna olmaydi. Ya'ni bu munofiqlar shunday odamlarki, qachon siz ularga boqsangiz, ularning jismlari, ko'rinishlari, kiygan kiyimlari sizni hayratga solur. So'zlaganlarida esa so'zlari ohangdor, fasohatli bo'lgani uchun berilib quloq solursiz. Lekin ularning dillari iymon va yaxshilikdan xoli bo'lgani uchun ular go'yo devorga yo'lab qo'yilgan kichik yog'ochlarga o'xshaydi. Ularning yuraksizliklari sababli har bir qichqiriq ovozni ustlariga tushayotgan bir balo deb gumon qiladilar. Ular dushmandirlar. Bas ulardan ehtiyot bo'ling. Ularni Alloh la'natlagay. Qanday adashmoqdalar-a? Qachon ularga kelinglar, Allohning payg'ambari sizlar uchun mag'firat so'radi deilsa, albatta ular boshlarini burib ketadilar va ularni kibr havo qilgan hollarda yuz o'g'irganini ko'rasiz. Bu mana shu Abdulloh ibn Ubay ibn Salulda shu aytgan so'z uchun tushgan oyatlar bo'ldi. Nima sababdan Alloh taolo bu narsalarni aytdi? Ey Muhammad, siz ular uchun mag'firat so'radingizmi yoki so'ramadingizmi? Ularga baribir. Alloh ularni hargiz mag'firat qilmas. Albatta Alloh bunday fosiq itoatsiz kimsani hidoyat qilmas. Bir haqimga duo olib bering jamoatdan deyiladi. Ichida bitta ikkita yaxshi odamlar bo'lsa, shu duo odamlar amin deb tursa duo nima bo'ladi? Ijobat bo'ladi meni. Agar duo qilayotgan odam Rasululloh bo'lsa, orqasida sahobalar amin deb turgan bo'lsa, agar insonda qalbida nifoq bo'lsa, buni gunohi hech qachon kechirilmaydi. Ba'zi oyatlarda 70 marta istig'forasiz ham Alloh ularning gunohini kechirmaydi deydi. Nifoq shunday bir xatarlik va siz bilan biz parvo qilmaydigan og'ir gunoh. Agar Rasululloh duo qilsa, gunohini kechirgin deb, Alloh kechirmayman deyapti. Demak, biz o'zimiz tozalashimiz kerak bu narsani. Bitamtasi odamni duosi o'tib qolar, bitamta duoim ijobat bo'lib qolar, men ham jannatga kirib ketarman degan umidimiz bor. Lekin nifoq bo'lsa qalbimizda, Rasulullohning duosi ham bizga o'tmaydi. Rasululloh duosi ijobat. Lekin biz munofiq bo'lsak bizga duosi ta'sir qilmaydi. Ular o'zlarining tobiylariga, Allohning payg'ambari huzuridagi kishilarga infoq ihson qilmanglar, toki ular tarqalib ketsin deydigan kimsalardir. Holbuki osmonlar va yer xazinalari yolg'iz Allohnikidir, lekin munofiqlar buni anglamaslar. Ular yana nima deyishadi? Ular qasamki, agar Madinaga qaytsak, albatta kuchlilar kuchsizlarni undan quvib chiqarur derlar. Holbuki kuch-qudrat Allohniki, uning payg'ambariniki va mu'minlarnikidir, lekin munofiqlar buni bilmaslar. Munofiqlarni sifatlayotganda ovozlari chiroyli, kiyimlari ko'rkam, tursa ko'zni to'ldiradigan, gapirsa quloqni to'ldiradigan kimsa, lekin qalbida nifoq bor bo'ladi deydi. Quyida yana bir qissa keladi, mana shu nifoq xususida ko'p qaytarganmiz darslarda, lekin o'rni kelganda, mavridi kelganda aytib qo'yishimiz kerak. Sa'laba ibn Xotib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning orqasida namoz o'qiydigan kishilardan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning orqasida turadi. Amin deb turadi duosiga. Nohayta kambag'al edi. Bu kishi shunaqa kambag'al ediki, masjidni kaptarida qo'yishardi bu kishini. 5 mahal namozni masjid o'qardi, payg'ambarimiz orqasidan bir marta qolmagan edi. Shuning uchun masjiddan chiqmaganligi uchun tashqariga masjidni kaptarida deb qo'yishardi. Shu kishi keldi ya Rasululloh, Allohga duo qiling, menga ham ozgina mol dunyo bersin dedi. Ey Sa'laba, sizga voy bo'lsin. Ko'pini shukrni ado qilishlik qiyin dedi. Biz so'raveramiz u. Abistaqa bo'lishni xolamaysizmi? Allohga qasam, agar men xohlasam, shukrlarni meniki bo'ladi, lekin men bu narsani xolamayman. Shukrni ko'proq ado qilamiz. Ko'p bo'lsa shukr qila olmay qolasan desa, yo Rasululloh, duo qilaman, zakotini beraman, egalariga ato etaman haqlarini dedi. Sa'labaga mol dunyodan ato aytib duo qildi. Qo'y boqishni boshladi. Tufaylik. Madinaga sig'may qoldi. 5 mahal namozni masjid sirla qoldi. Masjidda o'qiladigan namozlar ichida. Qo'shini ko'p namoz o'qigan. Faqat haftada bir marta jumaga kelardi. Qo'lda so'raganda
Qo'y ko'payib ketib, namozga ham kela olmayapti jumadan boshqa yaroq. Odam haqida bo'lyapti gap. U namoz o'qimayotgan odam haqida bo'lmas. Payg'ambarimiz ha, bechora salaba deb qo'ydi. Bir necha marta takrorladi. Xuz min amvalihim sadaqatan tutohiruhum va tuzakihim biha. Ularni mollarini va o'zlarini poklaydi degan oyat tushdi. Shunda payg'ambar va Banu Sulaym qabilasiga borib, falonchiga aytinglar, mol dunyosida turibdi. Rasululloh senga mana hatto jo'nat dedi. Hatto qarab turib, men buni dedi, tushunolmayapman dedi. Bu g'ayri dinlar musulmon yurtida yashayotganligi uchun to'layotgan narsa bu jizyaga o'xshayapti dedi. Ro'ahustagina insonga ozgina dunyo berilsa, tug'yonga ketganini ko'rasiz. Insonning tabiati shunaqa ekan. Bu jizyaga o'xshayaptimi dedi? Sizlar ona Banu Sulaymda payg'ambarimiz aytgan odam tuyalarning eng zo'rlarini berishdi. Rasul jizya dedi. Boraveringlar dedi. Men o'zim bir xulosaga kelganda o'zim Salabani aytgan gapini aytishdi. Qaranglar, yo'q, inson tug'yonga ketadi. Jindek boyib qolganini ko'rgan paytingda. Qad nozil bo'ldi. Astaidu billah fa minhum man ahada Alloh la in unanna minas solihin. Ularning orasida qasamki, albatta biz kambag'allarga sadaqotlar qilurmiz va solih shu kishi bersa sadaqa qilaman dedi. Endi qachonki Alloh ularga o'z fazli karamida yon hollarida keturlar. Faqabahum nifaqan fi qulubi bima kanu yakzibun. Endi shu ishi tufayli nima bo'ldi unga? Bas sadaqotlar beramiz deb yolg'on gapirguchi bo'lgan sabablari Alloh ularga to'q bo'lishligini oqibat qilib qo'ydi. Bo'p ketsam, pechat turib qo'ydi. Nifoq degan muhr turib qo'ydi. Qalam siz bilan bizda ham agar shunga o'xshagan narsalar sodir bo'layotgan bo'lsa, jiccha bir dunyo bo'laylik. Mana vaqtimiz bo'lib qoldi. Bugungi suhbatli bo'lsa kerak deb umid qilaman. Sahih hadis. Tabarak. Agar namoz o'qib bo'lsa, turib zakot berayotgan bo'lsa, shu to'rtta sifat bo'lsa bo'lmaydi. Rasululloh duo qilsa bunga gunohlari kechirilmaydi. Har bitta odam kirsa shafoatga yetalab kirib keta olmaydi. Hech kim bunga foyda qila olmaydi. Birinchi qalb bu toza tiniq qalb, qasdan ko'rinib turadi. Ikkinchi qalb bu g'iloflangan, itoat qilishlikni xohlamadi. Bu kofirning qalbi, kofirning qalbi. Haqni tanidi, e'tirof qildi, aroqni haromligini biladi, bu qilayotgan tijoratni mumkin emasligini biladi. Bu odam munofiq deyilyapti. Bilib turib orqaga qaytdi. Uchinchi qalb. Buning ichida iymon ham bor, munofiqlik ham bor. Toza suv kirsa, ko'kat uni bo'lsadi deydi, iymon ko'payib ketadi. Endi yaraga o'xshaydi. Bu yaraning ichidan qon, jiring chiqib tursa va yara bor nifoq degan. Endi bu iymondagi shu. Agar bizda taqvo bo'lsa, amal bo'lsa, yaxshon degan qalbimizdagi ko'katimiz nima qilar ekan? O'sar ekan. Chiqqan qon yiring yerani putkizmagandek, bu odamda nifoq ziyoda bo'ladi. Ilm majlislaridan uzoq bo'lishlik. Agar siz bilan bizning qalbimizda iymon ham bor, nifoqdan ham ozgina bor deydigan bo'lsak, nifoqni yo'q qilish, nifoq degan kasaldan o'zi bir panoh bersin. Chunki Alloh taolaga nifoq subhanahu va taolo o'zini muxlis bandalardan qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.